Bugun strelkani uch xil qalam bilan chizamiz. Birinchi bu qosh qalam. Ko'z burchagidan biroz yuqoriga chiziq chiqaraman. Ikkinchisini o'sha chiziq yarmiga olib kelamiz va тонкий кисточка bilan закрепить qilamiz. Strelkani yo'nalishini ham to'g'rilayman. Man o'sha strelkani tagiga бордовый тень suraman, ichki burchagiga esa oq. Следующий bu ko'z qalami. Oldingiday bitta chiziq chiqaramiz va barmoq bilan ozgina yordam beraman. Bu qalam bilan sal qiyinroq chizish, o'shanga man кисточка bilan yordam beraman. Ko'zni tagiga коричневый тень suraman va блестка qo'shaman. Shunaqa kichkina strelka qo'shsak, yanada chiroyliroq ko'rinadi. Va oxirgisi bu подводка. Har doimgidek bitta chiziq chiqarib, tez-tez kichkina harakatlar bilan chizaman. Og'zim ochilib qolishini endi bildim. Strelkani ostiga va tepasiga тень qo'shaman. Ichki burchakka esa oq гель suramiz. Тушь bilan yaxshiroq ko'rinadi. Yoqqan bo'lsa, layk bosinglar.